Gap Buxoroda tomorqa xo'jaliklari yil sayin taraqqiy etayotganligi haqida borar ekan, jondor tumanidagi hududlar turli xildagi oziq-ovqat mahsulotlari yetishtirishga ixtisoslashtirilganligini ko'rish mumkin. Jondor mahallasida sabzavotchilik bilan shug'ullanishadi, ular ko'chatchilik bilan shug'ullanishadi. Ibn Sino mahallamiz bor, Ibn Sino mahallada uzumchilik bilan shug'ullanishadi. Sherobod mahallamiz bor, Demun mahallamiz bor, ular asosan chorvachilik bilan shug'ullanishadi. Shu bilan bir qatorda Romish mahallasiga qarashli Raboti Beka qishlog'ida asosan anorchilik bilan shug'ullanishadi ular. Bu yerda 120 tadan ziyod xonadonlar bor. Bu xonadonlarda barchasi deyarli 50 tubdan 100 tubgacha hamlarda anor bor. Mashhur bir yerda dehqonlar bo'lib, azaldan mana shu dehqonchilik bilan anorchilik bilan shug'ullanib kelishadi. Biz jondorning anor yetishtirishga ixtisoslashgan mashhur Rabotibeka qishlog'idamiz. Bu yerda birorta xonadon yo'qki anor yetishtirilmasa. To'g'ri, ushbu sohaning ham biz bilgan va bilmagan mashaqqatlari bor. Shunga qaramay, shaxsiy tomorqalarda bu borada yuqori hosildorlik ta'minlanmoqda. Ota bobomiz anor yetishtirgan vaqtiga shu ananani biz davom ettiryapmiz. Ana shu mana tomorqam 4 tug chiqadi. 70 tub anorimiz bor. Anorimiz har bittasi o'rtacha ana shunday 800 gram, 600 gramlik 15-20 kilo solyapti. Bu degani 70 tub 20 kilodan solsa bir tonna 200 kilo. Bu 10 milliondan ziyod daromad degani. Biltir 10 milliondan ziyod daromad qildik. Bu yilam anorimiz Allohga shukr zo'r. Yana bir narsaki, bu faqat mani xonadonimga emas, qishlog'imizni hamma xonadoniga 70 tubdan 100 tubdan ham bor. 50-20 tub bi anor xonadonni o'zi yo'q deyarli. 90 bosta ekinlar ekish jarayonlari. Dalmon qishlog'ida yashovchi Muzaffar bilan xonadonda har bir qarich yer bilan hisob-kitob qilinmoqda. Ayniqsa oila sardori Bahodir aka Muzaffarov dehqonchilik ilmini yaxshi biladi. U o'z tomorqasida bahor va yoz faslida oziq-ovqat mahsulotlarining barcha turlarini yetishtirgan bo'lsa, hozirgi kecha kunduzda 90 bosta ekinlar ekish bilan band bo'lmoqda. Biz har yilgidek 90 bosta ekinlar ekishni boshladik. Mana shu ekinlardan sarimsoq piyoz, sumaloq, ko'k piyoz, ko'katlar qishda darsxonimizda to'kin sochinlik bo'ladi. Bundan tashqari mana ariqda suv yo'q edi, artizan quduq urildi. Mana shu artizan quduqdan qishloqimizdagi xalqimizdagi aholi foydalanib, yerlarni unumli ekinlarda foydalanamiz.